ilmsizlik bilan qilingan tijorat haromga olib borib qo'yadi. Kimning maqsadi bo'lmasa, maqsadi borlarga xizmat qiladi. O'zgalarning ilojsizligi imkoniyat emas. Azizlar, o'zimizning yurtimizdan chiqqan, Xorazm yurtidan chiqqan Abdulloh ibn Muborak haqidagi Savdogarlar ustozi kitobi maktabimizda barcha o'quvchilar bilan birgalikda tahlil qildik. Aynan shu kitob sizning ham farzandingizni dunyo qarashini, fikrlashini o'zgartirishga ishonaman. Agar siz hali ham ushbu kitobni olib farzandingiz bilan birga o'qimagan bo'lsangiz, men albatta tavsiya qilaman. Mana shu kitobni oling va farzandingiz bilan birga o'qib, birga tahlil qiling. Zero farzandingiz bilsin bizning yurtdan qanaqa insonlar chiqqanligini. Bundan tashqari, yaqindagina maktabimiz o'quvchilari bilan birgalikda Vavilonning eng boy odam kitobini tahlil qildik. Ushbu kitobda pulni qanday topish, uni qanday yig'ish, uni qanday sarflash va pul qanday insonlarga yuqadi va pul qanday insonlarning qo'lida ko'payadi, shu haqida batafsil yoritilgan. Farzandingizni kelajakda biznes bilan shug'ullanishini istasangiz, aynan mana shunaqangi kitoblarni birgalikda o'qing va birga tahlil qilib bering. Biz Target xususiy maktabida aynan mana shunaqangi kitoblarni birga o'qiymiz va tahlil qilamiz. Boy ota kambag'al ota Robert Kiyosakining bu kitobi 20 yil davomida insonlarni qo'lidan tushmagan. Nima uchun bizni ota-onalarimiz boy ota kambag'al ota kitobini olib farzandlariga o'qib bermaydi yoki farzandlari bilan birga o'qimaydi? Biz maktab o'quvchilarimiz bilan birinchilardan bo'lib bu kitobni o'qidik va o'quvchilarimizni boy otalardek fikrlashini o'rgatdik. Bundan tashqari, Robin Sharmaning O'lsang kim yig'laydi kitobi. Har kuni biron notanish odamga yaxshilik qil. Nolishni bas qil va yashashni boshla. O'z qadringni oshir. Azizlar, farzandingizni o'z ustida ishlashini istasangiz, jamiyatda bir yetuk inson bo'lishini istasangiz, mana shunaqangi kitoblarni olib bering va birgalikda o'qib, tahlil qiling. Farzandingizni odobidan qiynalyapsizmi? Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Ijtimoiy odoblar kitobi. Aynan sizning farzandingizni odob axloqida juda asqotadigan kitob. Bunda siz odobning tarifi, odobning ahamiyati, to'y marosim odoblari, mehmondorchilik odoblari, ichimlik ichish odoblari, taom yeyish odoblari, qo'shnichilik odoblari, ilm odoblari, bemorlik va bemorni ziyorat qilish odoblari. Qarang azizlar, barcha odob axloqqa doir hamma ma'lumot aynan mana shu kitobda jamlangan. Ijtimoiy odoblar. Barcha ota-onalarga tavsiya qilaman, farzandlaringiz uchun aynan shu kitobni olib o'qib bering va birga tahlil qiling. O'ylaymanki, bunaqangi kitoblarni o'qigandan so'ng farzandingiz fikrlashi, dunyoqarashi, jamiyatdagi munosabati, jamiyatdagi o'rni butkul o'zgarishni boshlaydi. Sog' bo'linglar.